Bir-birimizga salom beraylik asizlar. Faqat tanigan odamga emas. Bizdan kattami? Mendan bu odamni bir yosh katta bo'lsa ham amali ko'p, ibodati ko'p, sahovati ko'p. Salom berishimiz kerak. Hozirgi yoshlar 4 ta odam turgan bo'lsa, "O, Bahodir aka" deydi. Bundoq qaraydi Bahodir akasi. "Assalomu alaykum" deydi. Telefonni oladi, "Alo" deydi. Assalom bersa bo'lmaydimi? "Assalomu alaykum" labbay desa qanaqa chiroyli bo'ladi? Odamning ikki og'iz so'zi o'zi kimligini bildiradi. "Eshitaman" deydi darrov telefonni olib. "Kim bu?" deydi telefonni. Mana hozir shu yerda shuncha odam o'tiribmiz a. Dunyo qabul qilgan standart deyapti. Bu kun bir kun bitasiga aytsam shu gap. Oldimga kelib aytayaptiki, "Alyo" degan so'z dunyo qabul qilgan standart. To'g'ri? Shuni salom bilan boshlasak bo'lmaydimi shu standartni? "Assalomu alaykum alyo" desa bo'lmaydimi? "Assalomu alaykum labbay" desa bo'lmaydimi? Sunnat bo'ladi, savob bo'ladi, ajr bo'ladi, hurmat bo'ladi, kayfiyat bo'ladi, odob bo'ladi. Hamma narsa shunda-ku.